Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz obunachilar, Jondor rus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar do'stlar, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar. Aziz do'stlar, Jondorda yangilik. Azorman qishlog'ida Nurlayev Asadbek jiyanimiz bitta ixtiro qilganlar. Endi uyda o'tirgan joyda ham mashinani bemalol telefon bilan birlashgan nima qilib olganlar, telefon bilan bemalol yoqolasi, qizdirishi, nimasi ne tolki uyda O'zbekistonni liboy bir joyda qilsa bo'ladigan bu ishni. Aziz do'stlar, yana bir yangilik, Jonibek ukamiz bitta kanal ochganlar va Bilol Blogs kanalini o'tib bemalol obuna bo'linglar. Yana videoni tomosha qilamiz aziz do'stlar. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Video yoqsa like bosinglar aziz do'stlar. Yoqmasa dislike bossizlar mayli. Mayli, sog' bo'lasizlar, endi videoni tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, men ismim Nurlayev Asadbek. Men Buxoro viloyati Jondor tumanidanman. Hozir men kognizgarga o'xshaydigan narsa ixtiro qildim, tahlil. Mezgarday bir xil vazifalar bajaradi, mashina yoqadi. Lekin mezgardan farqlari, mezgar 400 metrdan 300 metrdan olishi mumkin. Mani taxlagan narsa bo'lsa, O'zbekiston любой bir burchagidan turib mashinani o'chirib yoqish mumkin. Yana keyin ba'zi bir mezgarlarga shu narsaga ahamiyat berdim. Skorga turgan paytda yoqsa yurib ketish mumkin. Manda bo'lsa bunaqa narsa yo'q. Skorga turgan bo'lsa, siz bu yoqdan mashinani yopmoqchi bo'lsangiz, sapshina yosangiz, mashina yonmaydi. Skorga turgan haqida sizga sapshina uzatadi. Buni nima mashinangiz skorga turibdi shunaqa deb sapshina uzatadi. Keyin unga start yoki stop, mana shu ikkita sapshina bilan ishlaydi. Start deb yosangiz mashina avtomatik yonadi, stop deb yosangiz o'chadi. Yongandan keyin mashinaga start deb yozdingiz, mashina yondi. Keyin qayta tushib ketayotgan paytda yana stop deb sapshina yozib o'tirmaysizu, knopkasi bor pastiga o'sha knopkani bosib tushib ketsangiz ham bo'ladi, mashina avtomatik tezlikni yana o'shadi. Bunga bitta mayda sim karta ketadi, unga sim karta oddiy o'zimiz uyaviy telefonda ishlatadigan sim kartalardan, unga megabayt, daqiqa anaqa narsa kerak emas, faqat sms bo'lsa bo'ldi. Eng arzon bironta tarifli sim karta olasiz, qo'yasiz. Shu hozir endi hayshab ko'rsatamiz. Start deb sms yozdik, uzatdik. Ana mashina yondi, bu kalita ham yonadi, bir bunda emas. Hozir kalita ham yonishini ko'rsatamiz. Hozir ana endi bunga stop deb yozsak ham o'chadi, ana bu knopkani bosib ketsak ham o'chadi, bosib qaytib tushib ketsa. Hozir stop deb yozamiz, qarang, birinchi sapshina bilan o'chirib ko'rsatamiz. Stop deb yozdik. Nima shuna eshitdi. Keyin kalit bilan ham yoqib ko'rsamiz. Kalit o'ziga ekan. Kalit ham yonaveradi, farqi yo'q uni. Keyin bunga yana bir afzallik tarafi, ana bu yoqqa otvisetka taxlagandim. Buni kelib misol uchun kalit kerak bo'lmaydi, otvisetkani ana bu yoqqa bunday bosasiz, buni o'zi otvisetkani qo'ymadik, buni kesib taxlash kerak edi. Otvisetkani barmog'ingizni izini shunday bosasizu, o'zi avtomatik tezlikda mashina ochiladi. Unga kalit kerak bo'lmaydi, yonishiga ham nimaga ham kalit ko'tarib yurmaysiz, ochib bemalol minib o'tirib ketasiz. Bu otvisetka ham misol uchun beshta kishini barmog'iga yo farqi o'zingiz ana shu beshtadan
beşte geçe bölgen odamı barmağınızda oladı. Beşte kişimiz için bozduk. O için mümkün. Beşte kişiye ruhsat bu. Boşta kişinin barmağını çizmeye durduk. Türk damı farklı olarak beşteden köp bölmezlik gerek. Barmağınızı bozduk. Bu çocuğun birinci barmağınızı bozduk. Yonadı. İkincisini bozduk. O çiladı. Şuna kadar atıl. Funksiyon koşamız. Şimdi özünüzde kanaka çok çizgi bağlı. Kanaka deseyiz. Ben özünge moslaştırıp takla bere veremem. Yana bunga keyin buni narxlariga qiziqqan bo'lsangiz mumkin. Narxlarga qancha ko'p funksiya qo'shaversangiz, shunga qarab o'rtib boraveradi. Qancha misol uchun apetatga, keyin oynalarimga tushirib yoqsa, eshikni qulflab ochilishi, shunaqa qancha ko'p funksiya qo'shaversangiz, narx ham shunga qarab o'zgarib boraveradi. Telefon nomerlarini apchaniyada qoldiramiz. Videoni oxirigami qoldiramiz, murojaat qilasizlar, shunda batafsil gaplashamiz, batafsil tushuntiraman. Hozircha shu, sog' bo'ling.